Shayton bir ayol bilan tortishibdi. Nimaga odamlar sizlarning makr hiylalaringizni gapiradi? Aslida hiyla va makrda men kuchliman-ku. Ayol, qo'y bu gaplarni. Ana bu yerda ishlab turgan tikuvchi kishini ko'ryapsanmi? Shuni hozir vasvasa qilib xotinini taloq qildira olasanmi debdi. Shayton albatta deb borib tikuvchiga har xil vasvasalar qila boshlabdi. Tikuvchi xotinini juda yaxshi ko'rganligi sababli u haqida fikrlab ham ko'rmabdi. Shayton shunda noumid bo'lib qaytibdi. Keyin ayol endi sen qarab tur deb tikuvchi tomonga ketibdi. Borib, menga eng chiroyli matodan ro'molcha tikib bersangiz, o'g'lim sevishganiga sovg'a qilmoqchi debdi. Tikuvchi o'zgacha mehr bilan ayol so'ragan narsani tikib beribdi. Keyin ayol o'sha kishini xotinining uyiga borib, uyingizda namoz o'qib olsam bo'ladimi deb kirib xotiniga bildirmay o'sha ro'molchani uyiga tashlab chiqibdi. Tikuvchi uyiga kelib, ro'molchani ko'rib, xotinini taloq qilibdi. Shunda shayton ayolga qoyil debdi. Ayol shoshmay tur, endi bir gap bilan uning xotinini qaytaraman debdi. Shayton bo'lishi mumkin emas. Agar aybingni bo'yningga olsang, o'zing baloga qolasan-ku debdi. Ayol qarab tur deb yana tikuvchining oldiga bordi. Menga kecha tikib bergan ro'molchani o'zidan yana qilib bering. Kecha bir bechora xotinnikida namoz o'qib esimdan chiqibdi. Qaytishga uyaldim. Shunda tikuvchi xotinining aybsiz ekanini tushunib, yana qaytib olib kelibdi. Shunda shayton, men shogirdingizman xonim deb aytibdi.